Assalomu alaykum. Hozir man sizlarga o'zimizni ishlarimizdan bitta eng mukammal, eng chiroyli, eng sifatli кухня mizni ko'rsatmoqchiman. Полный обзор, narxi, sifati va qanaqa bu jarayonlarda bo'lgani, qancha vaqtda bo'lganini bilishni xohlasangiz, bizga подписаться qiling, kuzatib boring. Mana bu kran, bu фильтрованный suv keladi, kastryulga qo'yib, birdan qozonga, kastrulkaga suvni to'ldirsa bo'ladi. Мойка dan ko'tarib ayollarimiz, masalan, qiyinchilik tug'dirmaydi. Bu narsani, masalan, Angliya, Amerikada ko'rgan bo'lsangiz, o'sha internetlarda, mana bizada hamma narsa доступно. Shunaqa ustalar bor, qo'li gul, sifati, hamma narsasini обзор ni qilib ko'rsatamiz. Подписка bosib, kuzatib boring.